Olmaxonlar yeydigan mana shunaqa narsani bugun qaynanam bilan pishirib sizlarga mukbang qilib beramiz. Hech bunaqadan yeb ko'rmaganman. Wow. Har bittasini shunaqa singan joyi bor ekan. Pishganda shu singan joyi ochilar ekanda, ashaydan bo'lib yesa bo'lar ekan. Wow. Shunaqa qilib bir marta yuvib olar ekanmiz. 돌려보고 10 minut 180 gradusda pishirganmiz. Meni bolam g'irt o'zbek simichga xo'r, simichga ber deyapti halidan beri. 10 minutdan keyin pishib chiqdi. 된 것 같아? 하나 먹어봐. Wow. 하나 먹어봐야 돼. Olmaxon yeydigan narsalar tayyor bo'ldi. Hidini 15 minutda pishib chiqargan bu. Bu safar kattaroq yorilibdi teshiklari. Wow. 냄새 좋아. Bu narsa O'zbekistonda ham bormi? Men hech ko'rmagandim bunaqa narsani O'zbekistonda. 나도 까줘. 뜨거워. 야! 알겠어? Shirin kartoshkani ta'mi kelayotgan. Ana haliganda yorilgan joyi shunaqa bo'lib katta bo'lib yorilar ekan. Keyin shuni ochib buni yesa bo'lar ekan. Vosi bo'lar ekan. Ichi shunaqa. Kartoshka. Shirin kartoshkani ta'mi keladi. Vosi zo'r ekan, mazali. 맛있어요. 맛있어. Koreyada kuzda kadislar shuni rost ko'p yerda. 살짝. 장난해. 꼭꼭 씹어야지 이거는 맛을 알아.